Assalomu alaykum aziz abituriyentlar, bugun sizlar bilan 37-chi mavzu Temuriylar saltanatining inqirozga yuz tutishi mavzusi haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Biz oldingi mavzularda Abdullatif va Ulug'bek o'rtasidagi munosabatlar va oxir oqibatda Ulug'bekning fojiali o'limi haqida ma'lumotga ega bo'lgandik. Ya'ni Abdullatif buyrug'i bilan u qatl qildirildi va bundan keyin davlatda siyosiy jarayonlar, ya'ni Temuriylar davrida siyosiy jarayonlar qay tarzda davom etdi, o'sha haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Ulug'bek qatl etilgandan keyin Abdulatif yana boshqa taxt vorislarini ham yo'q qildi, ya'ni o'z inisi Abdulazizni qatl qildirdi va Ulug'bekka sodiq bo'lgan amirlarni ham demak mamlakatdan yo'q qildi, surgun qildi yoki qatl qildirdi. Bu ishlar uchun fuqarolar tomonidan padarkush, ya'ni ota qotili deb la'natlangan Abdulatifning o'zi ham juda ko'p vaqt o'tira olmadi taxtga. Bor yo'g'i 6 yarim oy o'tar o'tmas Abdulatif ham fitna qurboniga aylandi. Demak, birinchi o'ldiradi o'z inisi Abdulazizni. Undan oldin otasi Ulug'bekni qatl qildirgandi, bu ma'lum sizlarga. Va o'zi ko'pmas 6 yarim oy o'tar o'tmas o'zi ham fitna qurboniga aylandi. Bundan keyin yana toj taxt uchun kurash boshlandi. Muxolifatchilar Samarqandda Shohruxning nabirasi Mirzo Abdullohni, Buxoroda esa Mironshohning nabirasi Abu Saidni hukmdor qilib ko'tardi. Bu esa mamlakatda yana toj taxt uchun kurashlarning avj olishiga sabab bo'ldi. Tabiiyki, mamlakat ichidagi ziddiyatlar qo'shni davlatlar, ya'ni o'sha raqib davlatlarning bu imkoniyatdan foydalanishiga undaydi. Bu unaqa jarayonlar shunday bo'ldi. Dashti Qipchoqdagi ko'chmanchi qipchoqlar bu vaziyatdan foydalanish uchun mamlakatga bostirib kira boshladi. 1451 yilda bu qipchoqlarning yetakchisi Abdul Xayrxon katta qo'shin bilan Abu Said yordami bilan, bekorga Abu Said yordami bilan deyilmayapti, chunki Abu Said hokimiyatni egallash uchun Abu Xayrxondan yordam so'ragan edi. O'sha yordam berish bahonasida 1451 yilda Abdul Xayrxon Toshkent, Chinoz, Jizzax orqali Samarqandga Mirzo Abdullohga qarshi yurish boshladi. Jang Sheroz qishlog'i yaqinida Bulung'ur Anhori yoqasida bo'lib o'tadi. O'zaro to'qnashuvda Mirzo Abdulloh yengiladi va jangda halok bo'ladi. Demak, 1451 yilda hokimiyatni Abu Said Abu Xayrxon yordami bilan egallagan ekan. Buni yodda tuting. Bu Movarounnahrdagi vaziyat edi. Endi keyingi Xurosondagi vaziyat esa Shohruxning nabirasi Abul Qosim Bobur bilan bog'liq, ya'ni o'sha paytda Xurosonda Abul Qosim Bobur hukmronlik qilayotgan edi. Tarixchilarning ma'lumot berishicha, o'sha paytda Xuroson 11 ta bo'lakka ajralib ketgan, ya'ni bir-biridan mustaqil bo'lgan, bir-biriga bo'ysunmaydigan 11 ta hokimliklarga bo'linib ketgan. Ular o'rtasida ham tinimsiz urushlar davom etayotgan edi. 1457 yilda Abul Qosim Bobur vafot etadi, vaziyat yanada mushkullashadi. Endi Xuroson taxti uchun ham kurash boshlanadi Abul Qosim Bobur vafotidan keyin. Xurosonda ham Hirotda ham hokimiyatni da'vo qiluvchilar ko'p bo'lsa-da, lekin ularning birortasi ham davlatni idora qila oladigan kuchga ega bo'lmagan. Bunday qulay vaziyatdan foydalangan Abu Said esa Xuroson taxtini ham egallashga harakat qildi va buni amalga oshirdi ham. 1457 yilda Hirot taxtini egalladi va saltanatning har ikki qismini, ya'ni Movarounnahrni ham Xurosonni ham yagona hokimiyat ostida birlashtirishga muvaffaq bo'ladi. Biroq viloyat hokimlarining mustaqil hukmronlikka intilishlariga tarqoqlikka barham bera olmagan, ayniqsa uni Xorazmni egallab olgan Umarshayx Mirzo avlodi Sulton Husaynning isyonlari ko'proq tashvishga solar edi, deyapti. Ya'ni Sulton Husayn o'sha paytda Abul Qosim Bobur vafotidan keyin Xorazmni egallab olgan edi, hokimiyatini o'rnatgan edi Xorazmda va Abu Saidga tinimsiz qo'zg'olonlar ko'targan, urushlar olib borgan hokimiyatni egallash uchun. O'shandan demak Abu Said juda ham cho'chir edi. 1469 yilda turkmanlar bilan bo'lgan jangda Abu Said halok bo'ldi. Turkmanlar o'sha paytda Ozarbayjon, G'arbiy Iron va Iroqqacha bo'lgan hududlarni egallab olgan edi. E'tibor bering, 3 ta hudud, Ozarbayjon, G'arbiy Iron va Iroqqacha bo'lgan hududlarni 1469 yilda erta bahorida, bahor faslida, bunga ham e'tiborli bo'lish kerak, vafot etdi turkmanlar bilan bo'lgan jangda. Abu Said vorislari Sulton Husaynga qarshi urush olib bora olmadi, bunga jur'ati yetmadi. Bu esa oxir oqibatda Sulton Husaynga Xurosonni egallab olish imkonini berdi va 1469 yil 24 martda Xuroson markaziy shahri Hirotga Sulton Husayn kirib keldi va hokimiyatni
egalladi. Natijada Temuriylar saltanati ikki mustaqil qismga yana bo'lindi. Abu Said davrida birlashtirilgan edi. Lekin ko'p vaqt o'tmasdan yana ikkiga. Sultan Husayn hukmronligidagi Xuroson, Abu Saidning o'g'li Sultan Ahmad hukmronligidagi Mavrovun-Nahrga bo'linib ketdi. Bundan keyin yana o'sha siyosiy parokandaliklar yana davom etdi. Sultan Ahmad 1469-1494-yilda hukmronlik qildi. Mavrovun-Nahrda, undan keyin Sultan Mahmud 94-95-yillarda, undan keyin esa Mahmudning o'g'li Sultan Ali 1498-1500-yillarda. O'sha davrning allomalari, din peshvolari bu davrdagi parokandalikka chek qo'yish uchun harakat qilgan albatta. Shulardan biri Xo'ja Ubaydulloh Ahror. Bu davrdagi xizmatlardan biri bu Abulqosim Bobur 1454-yilda Samarqandga hujum qilganda, ya'ni Mavrunnahrga bosirib kirganda Xo'ja Ubaydulloh Ahror bu masalaga aralashib, bu urushni oldini olgan ekan. Ya'ni raqiblarni o'zaro yarashishiga hissa qo'shgan ekan. 1454-yildagi voqeada. Bunga ham e'tiborli bo'lamiz. Endi Sultan Husayn va Alisher Navoiy haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Sultan Husayn Bayqaro hokimiyatni egallagandan keyin, demak, o'z qo'l ostida 3ta hududni birlashtirdi. Bular Xuroson, Xorazm va Sharqiy va Shimoliy Iron. Mana shu 3 hududni o'z hokimiyati ostida birlashtirgan. Hukmronlik davri esa 40 yil, demak, davlatni boshqardi o'rtacha. Yana 40 yil hokimiyatni boshqargan Temuriy shaxs kim edi? Ya'ni Temuriylardan bo'lgan hukmdor kim edi? Biz oldingi mavzularda bu haqda ma'lumotga ega bo'lganmiz. Javobni esa sizlardan kutib qolaman. Va Sultan Husayn davlatining rivojlanishida, taraqqiy etishida, obod bo'lishida albatta uning do'sti shoir Alisher Navoiyning xizmatlari juda ham katta. Alisher Navoiyga to'xtaladigan bo'lsak, tug'ilgan yili 1441-yilda Hirotda dunyoga kelgan. Bugungi kunda Afg'oniston hududi. Uning ota-bobosi Temuriylar saroyida xizmat qilgan ekan. Bolalik chog'larida Xuroson hukmdori Abulqosim Bobur xizmatida bo'lgan Sultan Husayn va Alisher Navoiylar, ya'ni ikki do'st. Lekin uni vafotidan keyin 12 yil davomida boshqa shaharlarda yashashga to'g'ri kelgan. O'sha 12 yil davomida Husayn avval Xorazmda, keyin Xurosonning Obivard, Niso, Mashhad viloyatlarida darbadarlikda yashashga majbur bo'lgan ekan. Bu paytlari esa Alisher Navoiy Mashhad va Hirotda, demak, o'qiydi, tahsil oladi. Keyinchalik Sultan Husayn bilan yaqin aloqada bo'lganligi uchun ham Abu Said unga, ya'ni Alisher bilan munosabati yaxshi bo'lmaydi, chunki Sultan Husayn bu Abu Saidning bir raqibi sifatida qaralgan, raqibi ham bo'lgan. Alisher Navoiy Husaynga do'st bo'lganligi uchun albatta Abu Said Alisherga nisbatan munosabati yaxshi bo'lmagan va unda adovat sezgandan keyin Alisher Samarqandga borib, ma'lum vaqt u yerda yashashga majbur bo'ladi. Va Samarqandda bo'lgan paytlari u o'sha davrning olimi, o'sha falsafa, mantiq, huquq, arab tili, adabiyot va she'riyatning o'tkir bilimdonlaridan biri bo'lgan Fazilloh Abdullay Samarqandiydan saboqlar oladi. Sultan Husayn Hirotni egallagach esa, ya'ni 1469-yilda Abu Said vafotidan keyin Hirotni egallagandan keyin Navoiyni o'z huzuriga chaqirib oldi va Alisher Navoiy bu yerda muxirdorlik dastab, keyin esa vazir lavozimlarida faoliyat olib bordi. Sultan Husayn hukmronligi davrida Alisher Navoiy mamlakatda markazlashgan saltanat vujudga kelishi, viloyatlarning obod bo'lishi, qishloqlarda dehqonchilik, shaharlarda esa hunarmandchilik va savdoning kengayib taraqqiy qilish yo'lida ham o'z xizmatlarini ayamadi, xizmat qildi. Lekin afsuski Alisher Navoiy ham mamlakatdagi o'sha boshboshdoqliklar, o'zaro fitnalarga to'la-to'kis chek qo'ya olmadi. Chunki bunga bir qator sabablar bor. Ya'ni bir tomondan viloyat hukmdorlari, hatto toj taxt valiyahlari Badiyuz Zamon va Muzaffar Husayn Mirzo isyonlari ham tez-tez bo'lib turardi. Ularning hokimiyat uchun kurashishlari mamlakatdagi o'sha boshboshdoqlikni asosiy sabablaridan edi. Ikkinchi tomondan esa albatta hukumatning noto'g'ri siyosati tufayli Hirot va uning viloyatlarida xalq qozonlari ham tez-tez ko'tarilib turgan. Uchinchidan esa o'z manfaatlarini ko'zlagan ochko'z saroy ma'murlari fitna va fasodni avj oldirgan.
Hatto onu botqog'iga Sulton Husaynni ham tortadi. Ya'ni Sulton Husayn ham o'sha fitnalarni ta'siriga tushib qolgan edi. Bunaqa holat esa albatta Navoiyni saroydan, hatto keyinchalik poytaxtdan ham uzoqlashishiga olib kelgan edi. Xullas, mana shu omillar tufayli 15-asrning 2-yarmida beqaror siyosiy vaziyat tufayli Temuriylar saltanati inqirozga yuz tutdi va asta-sekin parchalanib keta boshladi. Bugungi ma'lumotlarimiz, mavzu bo'yicha ma'lumotlarimiz shulardan iborat. O'ylaymanki, tushunarli bo'ldi. Biror nima, biror voqea, hodisa tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, albatta kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Darslarimiz davom etadi. Darslarimizni kuzatishda davom eting. Keyingi darslarimizgacha xayr, omon bo'ling, o'qishdan charchamang.